assalomu alaykum barchangizga avvalambor kanalimga xush kelibsiz bugun homiladorlik alomatlari va belgilari salomatlikning o'zgarishlari haqida gaplashib o'tmoqchimiz hayz kelishining kechikishi homiladorlik boshlanganligi ehtimolini bildiruvchi birinchi belgi biroq ayol bundan ham oldin organizmida noodatiy hodisalar sodir bo'layotganini sezishi mumkin ishonchli belgilar esa beshinchi haftaga kelib namoyon bo'la boshlaydi ayol homiladorligini qancha bar vaqt aniqlasa maxsus tekshiruvdan o'tish üç, uchun shuncha ko'proq vaqt bo'ladi albatta homiladorlikning birinchi kunlarida hech qanday belgilar kuzatilmaydi urug'lanish vaqtidan boshlab bo'lajak ona organizmida bir qator gormonal va boshqa turdagi o'zgarishlar start oladi barcha organlar va tizimlar gormonlar o'zgarishi ta'siriga uchraydi homiladorlikning birinchi alomati bu hayiz kechikishi tuxum hujayrasi urug'lantirilganda minustratsiyaning ushlanib qolishi kuzatiladi chunki oldin rad etilgan endometriya endi homilaning to'liq rivojlanishi uchun zarur bo'ladi biroq hayizning kechikishi ishonchli belgi sifatida qaralmasligi kerak chunki bu holat reproduktiv tizim kasalliklari stress va patologik gormonal o'zgarishlar bilan bog'liq hayiz kechikishi tuxum hujayrasi urug'lantirilganda menstruatsiyaning ushlanib qolishi kuzatiladi chunki oldin rad etilgan endometriy endi homilaning to'liq rivojlanishi uchun zarur bo'ladi biroq hayzning kechikishi ishonchli belgi sifatida qaralmasligi kerak chunki bu holat reproduktiv tizim kasalliklari stress va patologik gormonal o'zgarishlar bilan bog'liq bo'lishi ham mumkin sut bezlarining kengayishi va og'rishi ayol ko'kragi organizmidagi gormonal o'zgarishlarga juda sezgir homiladorlik boshlanishida ko'krak hajmining biroz kattalashishi siyna sezgilarining ortishi va og'rishi kuzatiladi ko'p hollarda areola ko'krakning pigmentik sohasi hududidagi ilgari yoqqol aniqlanmagan bo'rtmachalarning o'sishi kuzatiladi tez tez peshob chiqarish peshob chiqarishga undash hatto qovuqning oz miqdorda bo'lganligida ham bezovta qilish mumkin ushbu belgi asosan kechasi kuzatiladi tam xohishidagi o'zgarish garmonlar darajasining o'zgarishi turli mahsulotlarga ko'ngil ketishiga olib keladi ayol bu davrda ilgari xush ko'rmagan oziq ovqat mahsulotlarini iste'mol qilgisi kelishi va aksincha oldin xush ko'rgan taomlaridan ko'nglini ko'tarishi qayd qilinadi bundan tashqari og'izda metal ta'mi sezilishi mumkin charchoq va uyquchanlik ko'pincha birinchi homiladorlikda yuzaga keladi organizmdagi modda almashinuvi jarayonlarining tezlashishi charchoq hissi uyquchanlik va dam olish istagi paydo bo'lishiga olib keladi ge ishlab chiqariladigan progesteron garmoni organizmga tinchlantiruvchi ta'sir ko'rsatadi charchoq hissi ayollarga kun bo'yi hamrohlik qiladi ko'ngil aynishi ushbu belgi dastlabki oltinchi hafta uchun xosdir ba'zan ushbu alomat homiladorlikning yigirmanchi kuni paydo bo'ladi ko'ngil aynishini ishonchli belgilardan biri deb atab bo'lmaydi chunki bu alomat oshqozon ichak yurak tomir va markaziy asab tizimi kasalliklariga ham xosdir faqat boshqa alomatlar bilan birgalikda qayd qilinganda homiladorlikka ishora etishi mumkin emizish davrida agar onada emizikli chaqaloq bo'lsa u holda quyidagi belgilar yangi homiladorlik to'g'risida xabar berishi mumkin ona sutining sifat ko'rsatkichlari o'zgarishi homiladorlik paytida gormonal fonning o'zgarishi ona suti sifatiga ta'sir qiladi ko'pincha bolalar bunday sutni qabul qilishdan bosh tortishadi sut bezlarida sut miqdorini kamayishi bolani emizishda işte, noxush tuyg'ular bu davrda sut bezlari qattiqlashadi sinyalar dag'allashadi va og'riydi ushbu alomatlardan tashqari umumiy holsizlik uyquchanlik va hissiy tanglik belgilari ham kuzatilishi hollar qayd qilinadi homiladorlikning dastlabki kunlarida ushbu belgilar emizuvchi ayollarda biroz farq qilishi mumkin tuxum hujayra urug'lantirishidan so'ng bo'linish va embrionga aylanishni boshlaydi bundan tashqari tuxum hujayra bachadon naysidan bachadon bo'shlig'iga ko'chib o'tadi va shilliq qavatiga birikadi ushbu davr ichida homiladorlik alomatlari kuzatilmasligi ham mumkin homiladorlikni erta muddatda aniqlash muhimligi har bir ayol homiladorlikni ilk belgilari qanday ekanligini bilishi muhimdir buning sabablari quyidagilar bilan bog'liq homilaning patologik bachadondan tashqari shakllanishining yuqori xavfi rivojlanishning dastlabki bosqichlarida homilaning genetik kasalliklarini tashxislash imkoniyati tabiiy sabablarga ko'ra homiladorlikni to'xtatish imkoniyati agar homilador ayolda tug'ishga yo'l qo'ymaydigan surunkali kasalliklari mavjud bo'lsa abort qilish ayolning salomatligi va hayotini saqlab qolishi mumkin erta tashxislash shuningdek doun sindromi kabi genetik patologiyalarni oldini olish imkonini beradi birinchi belgilar qachon kuzatiladi homiladorlik belgilari tuxum hujayra urug'lantirilgan paytdan boshlab sakkiz o'n kun ichida kuzatilishi mumkin davr organizmning gormonal o'zgarishlarga nisbatan sezgirligiga qarab farqlanadi tibbiy amaliyotda ayollar homiladorlikni 5 kunidayoq aniqlash hollari uchragan albatta bu yerda o'z organizmiga diqqat bilan quloq soladigan va hatto eng kichik o'zgarishlarni his qiladigan ayollar haqida gap bormoqda homiladorlikning 20 kuniga kelib belgilar aniqroq ko'rinishga ega bo'ladi ikkinchi darajali alomatlar vaziyatni tasdiqlashga homiladorlikning ikkilamchi belgilari ko'maklashishi mumkin ular ayol gormonal fonidagi o'zgarishlarni aks ettiradi bunday belgilar ishonchli ma'lumotlarga tenglasha olmaydi biroq e'tibordan chetda qoldirib bo'lmaydigan darajada ahamiyat tutadi bazal haroratning ko'tarilishi ayol hayz siklini muntazam kuzatib turganda u bazal ya'ni tinch holatida uyqu vaqtida ertalab haroratning o'ttiz yetti darajagacha ko'tarilishini aniqlashi mumkin ushbu ko'rsatkichning o'zgarishi perogastronning yuqori darajasi bilan tushuntiriladi chanoq sohasidagi og'irlik hissi urug'lantirish holatida tos a'zolarining qon ta'minotida o'zgarishlar sodir bo'ladi buning oqibatida ayol og'irlik va siqish hissini sezishi mumkin kichik chanoqda qon aylanishining kuchayishi tufayli o'tirgan holatda noqulaylik hissi yuzaga kelishi ham mumkin asab tizimida o'zgarishlar charchoq hissi ko'pincha asabiy taranglik va uyqusizlik bilan almashib turadi bo'lajak onalarning uyquga ketishi qiyin ketishi mumkin gormonal fonning o'zgarishi tufayli ayollarda bosh og'rig'i to'satdan yuz beradigan ruhiy tushkunlik yoki emotsional beqarorlik kuzatilishi xalqaro qayd etilgan qorin pastki qismi dumg'azada og'riqlar ushbu alomat ektopik homiladorlik yoki bola tushishi shakllanishida o'zini namoyon qilishi mumkin agar homiladorlikning boshlanishi o'z uz, o'zidan to'xtasa qorinning pastki sohasida og'riq sindromi va qindan qon ketishi seziladi urug'lantirish boshlanishi bilan dumgaza mintaqasida tortuvchi og'riq bo'lishi mumkin bundan tashqari bu alomat buyrak kasalligiga ham ishora bo'lib xizmat qiladi bachadon boshlig'idagi mahalliy o'zgarishlar sanchish hissini keltirib chiqarishi mumkin biroq bu har doim ham kuzatilmaydi hid bilishning kuchayishi agar ayol oldinlari ba'zi hidlarga e'tibor bermagan bo'lsa homiladorlik paytidan boshlab ulardan nafratlanishi mumkin xuddi shu narsa ba'zi mahsulotlarning ta'miga nisbatan ham kuzatiladi implantatsion qon ketish homiladorlikning dastlabki bosqichlarida ayol qinidan qonli ajralmalar ajralib turishi mumkin bu bachadon devoriga urug'lantirilgan tuxumning birikishini ko'rsatadi hazm qilish buzilishlari homiladorlikning ikkilamchi belgilari sifatida qusish qavziyat ya'ni ich qotish yoki diareya ya'ni ich ketishi kekirish namoyon bo'lishi mumkin Gormonlar miqdorining oshishi ichak muskullarining bo'shashib qolishiga hissa qo'shadi natijada meteorizm kuzatiladi tana vaznining o'zgarishi homiladorlikda organizm rivojlanayotgan homilani zarur oziq moddalari bilan ta'minlashga intilganida ayol tana vaznining ortishi qayd etilishi mumkin modda almashinuvini jarayonlarining tezlashishi ishtahaning oshishiga olib keladi yuzdagi o'zgarishlar agar ayol ilgari teri bilan bog'liq muammolarni boshdan kechirmagan bo'lsa homiladorlik paytida yuz sohasida akne ya'ni husnbuzar paydo bo'lishi mumkin gormonal fonning o'zgarishi shuningdek qon tomirlarining tonusiga ta'sir qilib ularni kengayishiga moyil qilib qo'yadi natijada yuz qizarishi kuzatiladi ko'krakda o'zgarishlar urug'lantirishidan boshlab ayol tanasi chaqaloqni emizish uchun tayyorlana boshlaydi xarakterli venus naqshlarining paydo bo'lishi sut bezlarini laktatsiya ya'ni emizish uchun tayyorlanishini nazarda tutadi bundan tashqari sini atrofidagi terining qorayishi emizish uchun tayyorgarlikning yana bir alomatidir qorinning oq ok chizig'i pigmentatsiyaning o'zgarishi homilador ayollarda xarakterli pigmentlar ya'ni yo'lakcha hosil bo'ladi u kindikdan chog suyagining yuqori qismigacha cho'ziladi salomatlikning boshqa o'zgarishlari agar ayol homiladorlikdan oldin gemorroy kasalligiga chalingan bo'lsa endida kasallik o'zgarilishi mumkin tanada suyuqlik ushlanib qolishi oqibatida yuz qo'l va oyoqlarda shishlar rivojlanishi kuzatiladi modda almashinuvidagi o'zgarishlar tufayli oyoq mushaklarining tortishishi qayd qilinadi bo'lajak onalar qon bosimi oshishiga moyil bo'lishadi ammo bu ko'rsatkichlarning pasayishi ham ko'rsatkich sifatida xizmat qilishi mumkin homiladorlik ba'zi muammolarsiz davom etishi uchun ayol tanasida immunitetning pasayishi yuz beradi tez tez shamollash va orvi hollari ham homiladorlik alomati sifatida xizmat qilishi mumkin mahalliy immunitetning pasayishi natijasida kandidoz kabi zamburug'li kasallik rivojlanishi mumkin gormonal o'zgarishlar isitma va varaja qilishga sabab bo'la oladi tibbiy amaliyotda rangli homiladorlik kabi tushuncha mavjud bu homilador ayol urug'lantirish sodir bo'lganidan keyin ham odatiy hayiz ko'rishga duch kelishi degani ushbu hodisa homiladorlik boshlangan kundan hisoban uch to'rt oy davom etishi mumkin hayiz kelishi homila tushib qolishi xavfini keltirib chiqaradigan bachadondan qon ketishi bilan bog'liq emas bu davrda og'riq sindromining pasayishi yoki kuchayishi shuningdek qon ketishining kamayishi kuzatiladi biroq bu bachadondan tashqari homiladorlik yoki bachadondan qon ketishi kabi xavfli patologiyalarning alomatiga o'xshash bo'lganligi bois ginekologga tashrif buyurish tavsiya etiladi